Shayton aytar ekan: "Agar men bandani bir narsaga yo'llay olsam, uni boshqa ibodatiga qaramayman", der ekan. Haromga yo'llay olsam, o'sha haromga rozi bo'ladigan darajaga tushirib olsam, uni namoziyu, ro'zasi, saxovati, zakotiga qaramayman, der ekan. Haromdan pul topishga rozi bo'lsa, yolg'on gapirib, o'sha topgan puliga hajga bormoqchi bo'ladimi? Shu topgan puliga qurbonlik qiladimi? Shu topgan puliga bozorlik qilib, saharlikda, iftorlikda, shu topgan puliga saharlik, iftorlik qiladimi? Shu topgan puliga nima ehson qiladimi? Yoki shu topgan puliga kiyim olib, egniga kiyim kiyib namoz o'qiydimi? Bandaning egnidagi libos 10 dirhamga kelgan bo'lsa, bir dirhami